Assalomu alaykum dugonajonlar. Biz bugun sizlar bilan shunaqangi chiroyli yumshoqqina pirojkalarni tayyorlaymiz. Bu shunaqangi ajoyib chiqadiki, yeganlar albatta sizdan retseptini so'rashlari aniq. Demak, ishimizni avvalo 150 ml iliq sut, 150 ml iliq suv, 1 osh qoshig'ida shakar, 2 choy qoshig'ida drojjani solib, yaxshilab aralashtirib 10 minut tindirib olishdan boshlaymiz. Mana aralashmamiz tinib ham chiqdi. Endi aralashmamizga 1 choy qoshiq tuz, 2-3 osh qoshig'ida o'simlik yog'i, bitta tuxumni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Oldindan elab tayyorlab olgan unimizdan oz-oz qo'shib, yumshoqqina xamir qilishni boshlaymiz. Xamirimiz qo'lga yopishayotgan paytda o'simlik yog'idan qo'shib, silliq qilib xamir qilishimiz mumkin. Mana xamirimiz ham chiroyli bo'lib tayyor bo'ldi. Endi ustini yopib 1 soatga oshirishga olib qo'yamiz. Endi bu orada biz nachinkasini tayyorlab olamiz. Siz o'zingizning xohishingizga qarab nachinka qo'yishingiz mumkin. Biz bugun kartoshkali nachinka qilmoqchimiz. Kartoshkani qaynatib pyure qilamiz. Pyurega qora murch, ziravorlar, tuz, o'simlik yog'i va har xil ko'katlardan qo'shib nachinkani tayyorlaymiz. Mana endi xamirimiz ham oshib chiqdi. Stolni ustini yaxshilab yog'lab, xamirni stol ustiga olamiz va yong'oqdan sal kattaroq bo'lgan sharikchalar yasab chiqamiz. Zuvalachalarimizni hammasini stol ustiga terib, oxirgi zuvalamizni qo'yib, salafan bilan yopib olib, birinchi qo'ygan zuvalachamizdan xamirimizni qo'limiz bilan shunaqa qilib yoyib, pirojkamizni tuyishimiz mumkin. 1 osh qoshig'ida nachinka solib, xuddi shunaqa ko'rinishda tugib olamiz. Pirojkamizni tupgan tomonimiz bilan stolning ustiga yana terib, hammasini shunaqa ko'rinishda tuyib chiqamiz. Mana pirojkalarimizni 15-20 minut yana tindiramiz. Bu choklari ochilib ketmasligi uchun yaxshi bo'ladi. Mana hamma pirojkamizni tuyib ham oldik. Endi bu orada juda ham past olovda yog'imizni qizdirib olamiz. Tingan pirojkalarimizni olib yana bir choklarini tekshirib, yog'imizga birma-bir solib, chiroyli qilib bir xilda qizartirib olamiz. Pirojkamiz o'xshab chiqishini asosiy siri ham shunda, past olovda tez-tez aylantirib uzoq vaqt pishiramiz. Tez pishib qolsa, ichi pishmay qolishi mumkin. Mana aylantirib bir xil qilib qizartirdik. O'zida hech qanaqa yog' shimimaydi. Chiroyli, yengil bo'lib chiqadi. Hammasini shunaqa qilib pishirib olamiz. Mana pirojkalarimiz ham tayyor. Siz ham albatta uddalaysiz, oila a'zolaringiz uchun pishirib bering. Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Obuna bo'lib, like bosishni unutmang.